Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi stanoklarimiz tayyor bo'ldi. Bu stanoklarimiz turba testaki ishlab chiqarish uchun mo'ljallangan. Birinchidagi turbamiz chokini yopadigan apparatimiz. Bunimiz valsovka turbalarga gul soladigan apparatimiz. Bunimiz gofra kalina chiqaradiganimiz. Bunimiz 2 santimetrlik kontovka. Bunimiz yana chok yopadigan apparatimiz. Bunimiz chig'irig'imiz. Bu 30. Bunimiz kontovkamiz. Akalar kimga shunaqa stanoklar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Zakaz asosida chiroyli qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab qo'shni davlatlar, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston davlatlariga ham dastavkalarimiz bor. Kelishilgan holatda bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Obuna bo'lishni unutmang.